Ayol kahvaga o'xshaydi. Pishgunicha masatcha bo'ladi. Pishgandan keyin ichib maza qilasan. Ayol bolaga o'xshaydi. Boshida gapirishini juda xohlaysan. Gapirishni boshlagandan keyin qachon jim bo'larkin deb jig'i beron bo'lasan. Ayol dengizga o'xshaydi. Qachon to'fon turib, qachon tinishini faqatgina o'zi biladi. Ayol Coca-Cola'ga o'xshaydi. Zararligini bilasanmi? Lekin o'zingni ichishdan tiyib tura olmaysan. Ayol gulga o'xshaydi. Unga e'tibor bersang, u borgan sari ochilib go'zallashaveradi. E'tibor berishni to'xtatsang, so'lib qoladi. Barcha ayollarimizni, onalarimizni, opa-singillarimizni hammalarini bayramlari bilan chin qalbdan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin.